Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli xonandamiz, O'zbekiston primadonnasi Yulduz Usmonova ham biznesga qo'l urdi. Xonandamiz Toshkent shahrida MyMed klinikasini ishga tushirmoqda. Hozirda uni qurilish va jihozlash ishlari bo'lib o'tmoqda. Bu shifoxonada barcha kasalliklari davolanadi va shifoxona 24 soat ishlaydi. Bu haqda Yulduz Usmonova quyidagicha aytib o'tadi. Bog'cha ochib qo'yib pul ishlasam bo'lardi. Bog'cha va maktab ochganimda pul tayyor edi, lekin men unday qilmadim. Pulni menga o'z kasbimdan berib turibdi Xudoyim. Xursand bo'lganim prezidentimiz bilan bizning fikrimiz bir joydan chiqib, oldindan harakat qilganimga rosa quvondim. Imkon qadar bir narsalar ochish kerak. Shuning uchun o'sha yerda klinika bo'lsa, kimningdir tishi og'riydi, kimningdir bolasi istimalaydi. Klinika 24 soat ishlaydigan bo'lsa, chiqaveradi odamlar. U yerda dorixonalar bo'ladi. Imkon qadar nima qo'limizdan kelsa qilamiz, deydi Yulduz Usmonova. Biz ham O'zbekiston primadonnasi Yulduz Usmonovaning ishlariga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.